Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Videoni boshidan akalar like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz akalar. Xudo xolasa, qo'ylarni zo'rlari shu to'xli variantlardan, qo'chqor tayyor variantlardan kelgan Qirg'iziston Bishkekda toza urg'ochlardan akalar. Maksimal akalar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib, qimmat bo'lsa qimmat, arzon bo'lsa arzon qilib, chiroyli qilib fikrlaringizni o'zlaringiz bildirib turasizlar akalar. Akalar, syomkalarimizni Namangan tumani shu arzonchilar Optim chaqchaq Tepaqo'rg'onda syomka qilyapmiz akalar. Hafta kunimizga yakshanba 28-sentyabr. Xudo xolasa akalar, videomizni boshladik. Sekin bo'ladi birma-bir narx-navolarni yoritib borish harakat qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar, qo'ylarni shu zo'rlari har doim bizning kanalimizda chiroyli narsalarni olib kelyap turgan shu Abrorjonning xonadonidamiz. Assalomu alaykum Abrorjon. Assalomu alaykum Rustamjon, devordingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamay. Qo'ylarni xudo xolasa zo'rlari kelibdi bugunga ham. Yangi yetib keldi xudo xolasa. Xudo xolasa narxlari to'rda pastda chiqadimi? Endi sizga to'rdan baland qo'ysa bo'lmaydi-da. To'rdan pastda chiqadi. Doim o'sha qo'yyapsiz, bir joyga sotyapsiz. Emas, buni ko'rib turgan bo'lsalar hammaga assalomu alaykum. Aha. Bir kishi, ikki kishi bo'lishib olyapti. Yana yangi partiya keldi. Xudo xolasa. Narxlarni yo'lida qilib chiroyli qilib berasiz. Chiroyli qilib beraman aka. Bo'ldi. Ko'rib borasizlar akalar, doim o'sha bizning kanalimizda yaxshi qo'ylarni olib kelib, arzon chiqaryapman. O'sha Abrorjon o'zimizni. Mana ko'rib turibsizlar, qo'ylarni sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib, metrlab, xudo xolasa ko'rsatib beramiz. Mana dumboshlarni akalar, birma-bir hammasini ko'rib olaveringlar. Birorta bir osilib ketadigan nimasi yo'q, yunglari olib qo'yilgan. Tikka dumba, quyruqlari ochiq, stakanti yo'q, hammasi mana ko'raveringlar, stakanti yo'q. Qo'y olishda adashmanglar, bizning kanaldan uzoqlashmasdan. Shu yangilar obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Mana yaxshi narsalar kelganda sizlarga yetib boradi. Mana quloqlarni ko'ringlar, hammasiniki quloqlari butun mana. Birortasiniki mana. Bunisi o'ta shalpon quloq ekan mana. Xudo xolasa yaxshi narsalar mana. Hammasini ko'rib olaveringlar. Yuzlari ham tiniq, xudo xolasa mana. Oq yuz, gari bunuslar ham o'ta nima? Qarang, quloqni. Abrorjon, bularni partiyamiz yana bor-a, xudo xolasa. Partiyamiz aka. 3 partiya bugunga. 3 partiya. Ona bola so'raganlarga ona bolani elitasi kelibdi, tozasi ko'rdim. Ishqo'z bo'ldim o'zim ham. Hozir ko'ramiz. Yoshliklar necha oylik bo'ladi endi? Ular 7 oylik, 8 oylik. Aha, to'g'liqqa o'tgan. To'g'liqqa o'tgan. Shu qo'chqarni yaxshisi bo'lsa qo'shib olishaveradi. Bolani olishaveradi. Mana qo'llarni metr ham turibdi, xudo xolasa metrlab sizlarga. Ko'pchilik obunachilar so'rashyapti. Ha, shu metrlab shu endi ko'rgan odam, xudo xolasa metrlab olsa, bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Qulog'ini o'lchab beramiz. Hammasini ko'rib, xudo xolasa olaverasizlar. Yedishchisi yaxshi, sinovdan o'tgan. Isboti bilan hozir yedirdim. Aha, yedishlasi ochildi. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta yedirib ichirib olgandan keyin yedirib ichirib kun sanashaveradi. Kelib ko'raman deganlarga lakasa berasiz. Berilaveradi. Bo'ldi, o'sha bitta metrlik narxini, xudo xolasa. O'rtadan bitta metrlaymi, boshidan metrlaymi mana. Mana galar yerdan balandlik tak. Siz to'g'ri oyog'ini to'g'ri qo'yingdi. Ana endi. Mana galar chiqqani olaverasizlar akalar. Xudo xolasa mana qo'zlar mashinadan ko'rib turibsizlar aka, boshidan oxirigacha bir xil mana. Hammasi akalar. O'rtasiga bitta qo'yamiz. Ha, 70 plyusga olaverasizlar, xudo xolasa. Mana yana bitta o'rtasiga qo'yamiz. Mana akalar. 70 plus. Xudo xolasa hammasi 70 ga olaveringlar akalar. Undan uyog'i chiqqan bonus. Ha, 75 chiqsa bonus. Ha, bonus. 70 ga olaverasizlar, xudo xolasa o'sadi hali. Metrajni qo'yib bo'ladi. Abrorjon, buni ko'p cho'zmaylik, obunachilardan kuttirmasdan narxini chiroyli qilib narxi berib. Ha, narx buni ming maqtovganimiz bor, narx qiziq. Sizlar narxini qo'ying deb kommentariyaga yozishyapti. Sraz aytib ketib qo'yinglar. Nech puldan 6 tovuni bir joyga? 6 ta bo'lsa 4 milliondan 100 o'tib beraman-da. Yo'q, Abrorjon, bizning kanalimizda siz yangi emassiz, eskisiz. Odamlar taniydi. Arzonchi degan nomimiz bor. Chiroyli qilib bitta narx ayting, bo'ladigan narxini oldi qochdi gapni kerak yo'q. 3 million 850 ming so'mdan hammasini bir oyonga sotdim. Telefon qilsa, uka xayriga yana o'tib beraman. Yana o'tib berasiz. Bo'ldi. Oldi qochdi gap kerak yo'q, 38 dan bir joyga. O'zi yaxshi aytdim. 38 dan yo'q. Boladan narxini qo'ying mana. Telefon qilsa shundan sunnatiga o'tib berasiz. Berishsin bo'ldi. 38 dan oldi qochdi gap kerak yo'q. Like bosib
Otanga rahmat deb qo'ysa. Ketdi. Barakatini. Misol uchun u dastlabki hamsi qayercha bo'ladi? Ha, vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Tosh- Vohadan telefon qilishaversin. Kelishamiz. Kelishasizlar. Ha, bor. Xudo xohlasa, telefon qilasizlar, unda xohlasa. Yana misol uchun 6 uni bir joyga oldim, vodiydanman desa, sunnatiga o'tib berasizmi? Ha, xudo xohlasa. Bo'ldi. Telefon qilishsa bor ish. Telefon qadamda ishi bitadi. Ha, Akalar, ko'ruvlarda hammasini oldilaridan ham ko'rsatamiz, akalar. ko'rsating. Yaxshilab ko'rib olasiz. Hammasi tushlari ham o'ta kelishgan. Hammasi tushlarini xudo xohlasa akalar. Birorta bir nuqsoni yo'q, xudo xohlasa. Hamma yo'q kelishgan. Chiroyli mana. Odamlar bu ko'rsatib qo'ydi yuzlarini. Mana. Akalar, xotirjam ko'rib olaverasizlar. Mana, maksimum oq yuz. Chiroyli narsalar. Hammasi oldilar tushlari ham. Mana quloq. Mana 18. 18. 18. Mana hammasini xudo xohlasa kashpolojini telefon qilsalaring ishlaring bitadi akalar. Yo'qsa biz keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz, bosib yurish turishlarda akalar umuman muammosi yo'q. O'ta charsligi uchun akalar bog'lab aytay sizlarga chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qildik. Olib borib yurgizib, ichirib, xotirjam ko'rib olib olaverasizlar akalar. Kelib ko'raman sizlarga lokatsiyani tashlab berishadi, kelib ko'raverasizlar. Akalar, ikkinchi partiyamizga mana urg'ochlarning puli yengilidan, xudo xohlasa ikkita oqidan bor, Edilboy. Bular ham Edilboy. Xudo xohlasa telefon qilsalaring, narxlarni yo'lida qilib chiroyli qilib berasizlar, Baljon? Ha, chiroyli qilib beramiz. Urg'och bular hammasi. Hammasi urg'och. Urg'och. Yedishlar yaxshimi? Berishlar zo'r. Mana qo'ylar ham o'ta go'zallaridan. Xudo xohlasa qo'y qolaman desalaring, quloqlari butun, shalpon quloq, yaxshi narsalar ekan. Bular narximi hammasi bitta ketaveradimi? Ketaveradi. Bitta ketaveradimi? Xudo xohlasa men ikkita oqini olaman desa ham sotilaveradi. Ha, ikkita oqini. Ikkitani olamasalaring ham xudo xohlasa olaverasizlar mana. Quyruqlari ochiq. Qo'y qo'ygani bo'lsa, qoni tozalaridan xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib, yo'lida qilib narx berishadi. Ablaljon, narxini nech pul qilib berasiz bularni? Shularni pastga chiqadi. Ucharim pastga chiqadi. Nech pul qilib berasiz? Buni obunachilar ko'p kuttirmaylik. Keyin ham ma'lumotni aytaveramiz. 3 million 400 dan mal kuni. 3 million 200 mingdan berishsin. 3 million 200 ming so'mdan. Xayri bormi? Telefon qilsa ishi bitadi. Shayda aytmoqchi bitta xayrani. Telefon qilsa ishi bitadi. Nech pul qilib berasiz mana? Oldi qochdi gap kerak yo'q. Birinchi telefonni 50 mingdan o'tib beraman. 50 minut berasiz. Birinchi telefonni. Bo'ldi akalar. Telefon qilsalaring, xudo xohlasa, sunnatiga yana bitib beradi, xudo xohlasa. Quloqlari butun, xudo xohlasa, chiroyli narsalar. Maza qilib boqishga, ishqibozchilikka boqadigan mana. Maza qilib oldidan ko'rinishlari ham. Yosh oyligi necha oylikka berasiz bularni? 4 oylik, 5 oylik. 4 oylik, 5 oylik qo'zilar mana. Stakan yo'q. Hammasi shu toza variantlaridan. Boqing akalar, maza qilib ikkitasini olasizlarmi, to'rttasini olasizlarmi? Xudo xohlasa narxlarni yo'lida qilib, chiroyli qilib, xudo xohlasa yetkazib olib borib beradi. Mana ko'rib olasizlar. Qo'lda chiroyli, nima boshlar, nima osilib ketmaydigan bachkana emas. Hamma yo'g'i kelishgan. Yaxshi narsalar. Shu yaxshi narsa olib kelib, yaxshi sotyapti turgan shu Abrorjon doimgidek. Bo'lsa biz akalar keyingi partiyamizga ona bolani uddori bor akalar. Ko'rib tursalaring, chiroyli narxlarda qilib beradi. Akalar keyingi partiyamizga ona bolani uddori variantidan birinchi bolasimi? Abrorjon Birinchi bolasi. birinchi bolasi akalar, to'xli variantidan bolasi ham qaranglar, to'xliqqa o'tgan, inasiga yetib olgan. Dalada yurgan qo'y akalar. Yana bo'g'oz bo'lishi mumkin inasi. Mana bitta yosh narsa. Maza qilib ishqibozchilikka boqaman deb turibsiz mana. Bo'ylari ham uddor hali o'sa degan. Endi 4 ishga chiqyapti ekan. Endi yoribdi. Aqalanicha, aqa Bolasini ko'rishib. bolasini ham ko'rman qarang. Bolasini qarang. Stokalarni qarang, nima deyapti? Ishqibozchilikka olib tashab baqang akalar mana. Mana yurish turishlarni ko'ring. Bola inasi ham o'ta charsak. Haqiqiy ot. Mana bolasi. O'shga odam baraka topadi. Baraka topadi. Nimaki? Yaxshi narsa ekan. Bolani ham yaxshi bergan. Bolani ham zo'r boqibdi. Haqiqiy quyruqlari ochiq. Yaxshi narsa. Akalar zotini olib uzoq yillar boqib bu ikkalasini ishqibozchilikka maza qilib tavsiya qilamiz akalar. Mana bolasi ham o'zi inasiga yetib qolgan. Mana yeyishlarni ko'rib turibsiz. Bunga ham qo'chqorib qo'ysa bo'laveradi. Qo'shib qo'ygan bo'lsa ikkalasi ham sizlarning baxtlaring bonus. Lekin bo'g'oz deb aniq aytolmaydi bu ham. Chunki sotib olgan-da bu ham.
Mana akalar, yeyish ichishini so'ramasak ham bo'laveradi. Yaxshi. Korpuslari, udor quloqlari butun. Mana. Avval buni narxini nech pul qilib beramiz obunachilarimizga? Aytib qo'yaylik bittada. Ha, bitta yaxshi chiroyli kelishtirib narx ayting. Mana. Bitta qo'ydi obunachilar o'zi 8 million, 9 million olishyapti. 7 Aha. million, 8 million. Ikkovini biz 9 millionga beramiz. 9 million so'mga. Men ayapman 10 million demaysiz debman. Ha, ikkovini 9 ga berib qo'yamiz. 9 million so'm ketaveradi. Ana akalar, nima deyapti? 9 million so'mga xudo xolasa. Telefon qilishsa, ozgina xayram o'tib beramiz. Xayriga ham o'tib berasiz. Ha. Xudo xolasa akalar, telefon qilsalaring ishlaring bitadi. O'lchab qo'yamiz bo'ylarini ham. Ha, bo'ylarni o'lchab, chiroyli o'zi kichkina qo'ymasa ekan, hali o'sadi bu mana. Yo'lim o'ta ochiq. Xudo xolasa. 80 ursa kerak. Ha, xudo xolasa, virus ham chiqsa kerak. Axir inshaalloh yaxshi bo'ladi osalaring. Akalar mana yerdan balandligi xudo xolasa chiqqaniga pul olaverasiz. Sanaverasizlar akalar. Mana. Bolasini ham bo'yini o'lchab qo'y. Ag'idan shunday ko'rsatdi. Ha, bo'ladi. Bolasi ham o'zi pashmani. Enasiga yetib olganda mana onasiga. Mana. Tishini ham bir ko'rsatib qo'ydik. Tishlarni ko'rsatman. Boshlarni qarang, kelishganligini buni rez-reziga ishqiboz bo'ldim, uni qarang. Haqiqat, xudo xolasa o'ta toza variantidan. Mana, tek tishga yorgan, ko'rinishsiga endi harakat. Endi harakat ekan. Xotirjam akalar olaverasizlar. Akalar videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Mana qo'ylardan yaxshi qo'ylardan hammamizga 100 talab, 200 talab baqish hammamizga nasib qilsin akalar.